her cayda bizler çalamız. Arazın güleri bizi güderbedir bulup koyun da yaban sarayda çalın gel. Eski, acize, enebi, halpa yollarında icra kılamıyor. Soddalik ko'proq. Bunaqa juda murakkab, usulli, murakkab ashulalar kam. Endi katta ashulalar bundan mustasno albatta. Asosan katta yig'inlarda, sayillarda, to'ylarda faqat erkaklar ishlatiladi. Keyinchalik ayollarga ham o'rgatib ko'rishdi, ayollar ham aytsin deyishib. Mastona ko'zingdan dog' qonoshim qilichim torti yoshdan 70 yoshgacha lapar yerlilar bilishadi. Chunki lapar yerlilar bu xalq og'zaki ijodiyoti. Og'izdan og'izga, og'izdan og'izga yillar o'tib, zamonlar o'tib bizgacha yetib keldi. Qo'limizdan kelganicha ularni ruhini shod qilishimiz, sidq bilan o'rgatgan asarlarini buzmagan holatda va shularga ruhlariga atab aytaman deb harakat qilaman. Birlam tug'ishgan ko'hna bir